nabiyga o'ljaga xiyonat qilish aslo to'g'ri kelmas kimki o'ljaga xiyonat qilsa qiyomat kuni xiyonat qilib olgan narsasi bilan keladir so'ngra har bir jon qilganiga yarashasini to'liq oladir ularga zulm qilinmas allohning roziligini izlagan odam allohning g'azabiga duchor bo'lgan va joyi jahannam bo'lgan odamga o'xsharmidi va u naqadar yomon borar joy ularning allohning huzuridagi darajalari turlichadir alloh qilayotgan amallarini ko'rib turuvchidir batahqiq alloh mo'minlarga marhamat ko'rsatdi ichlariga o'zlaridan ularga allohning oyatlarini tilovat qilib beradigan ularni poklaydigan hamda kitobni va hikmatni o'rgatadigan rasul yubordi holbuki ular ilgari ochiq oydin adashuvda edilar sizga musibat yetgan paytida o'zingiz ham ikki barobarini yetkazgan edingiz bu qayerdan deysizmi bu o'zingizning huzuringizdan deb ayt albatta alloh hamma narsaga qodirdir